19 октябрьдан транспорт вазирлиги томонидан пойтахтимизда автобуслар, метро ва микроавтобуслар юлоўчиларга нафақат химоя ниқоблари, балки тиббий қўлқоплар тақишлари ҳам мажбурий қилинди. Албатта ушбу қарордан кўпчилик кескин норози бўлди. Аммо шундан сўнг транспорт вазирлиги ташаббуси билан жамоат транспорти ҳайдовчилари, кассалар ва кондукторлар томонидан юлоўчиларга қўлқоплар бепул тақдим этилмоқда. Qo'lqoplarni berish boshlandi-yu, ammo o'sha kunning o'zida yo'q, boshqa bir muammo paydo bo'ldi. Ya'ni avtobus bekatlari, metroning kirish-chiqish yo'laklari sochilib yotgan qo'lqoplarga to'ldi. O'z navbatida transport vazirligi mutasaddilari ishlatilgan qo'lqoplar uchun qo'shimcha chiqindi idishlari o'rnatilishi va keyinchalik bu ishlatilgan qo'lqoplar utilizatsiyasi nazoratga olinishini ma'lum qilishdi. Oradan bir hafta o'tmay jamoat transportlarida sanoqligina yo'lovchilarning qo'lqop bilan yurganini ko'rasiz. Xo'sh, nima uchun bunday? Yoki transport vazirligining qarori o'z kuchini yo'qotdimi? Muxbirimiz bunga oydinlik kiritdi. Yuqorida ta'kidlanganidek, poytaxtimizda jamoat transportlarida qo'lqop taqib yurish qoidasi joriy etilganidan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda ham aholi orasida ham turli fikr munosabatlar bildirildi. Aholining ko'p qismi ham 1-2 kun qoidalarga rioya qilib, qo'lqop bilan transportlarda yurishdi-yu, ammo biroz o'tgach yana hamma narsa o'z holiga qaytdi. Aniqrog'i transport vositalarida qo'lqoplarni taqqan taqiyapti, qolganlar esa yo'q. Taqqandan ko'chada ham taqish kerak. Avtobusda endi bekorga musor bo'lib ketyapti-da avtobus ichida taqilsa. Siz nima uchun taqmadingiz? Endi chiqishimiz avtobusga bersa taqamiz. Hozir yo'q. Biz ijodiy guruhimiz bilan poytaxtimizning eng gavjum bekatlarida bo'ldik. Bir marotabalik qo'lqoplar haydovchilar, chiptachilar, metrolarda esa nazoratchilar tomonidan yo'lovchilarga bepul tarqatilishi belgilangan. Lekin ularning ayrimlari avtosaroy tomonidan qo'lqoplar kerakli miqdorda ajratilmayotgani haqida aytishdi. Qo'lqopingiz qoldimi qo'lqopingiz? А? Тарқатып беришди, 100 та беришди бу. Кем беришди? А бүгүн 100 та беришди, да? 100 та. Алдылары алдыларынча. 500 тала беришди. Энди биз бергенди таркатабыз да, 100 та 50 та адам кетет, да? Бүгүнде ошо 2 почка, 3 почкалап кетет. Энди асосан көпрөк биринчи остановкада берилип атты. Энди кийингилерге жолдо чыкканларга алды эшикке отуп алыңлар дейлер. Энди бу үлгүрүшсө беришди атты. Азырча түгөп калган таркатабыз. Bir yetadi, bir yetmaydi, mana shunaqa har xil deb odam chiqishiga qara. Kunuz saytida Toshkent shahar transport boshqarmasi boshlig'i ma'lum qilishicha, bir oyga 13-14 million dona qo'lqop kerak bo'lishi hisoblab chiqilgan. Shunda bir juft qo'lqop 56 so'mga aylanishi, metro va avtobuslarda yo'lovchilarni qo'lqoplar bilan ta'minlash uchun bir kunda o'rtacha 28 million so'm sarflanayotgani haqida ham ma'lumot bergan. Ammo nima uchun unda hali bu tartib qoida kuchga kirganiga 10 kun vaqt bo'lmay qo'lqoplar yetishmayapti? Biror qarorga kelishdan oldin imkoniyatlar o'rganilib, ko'rib chiqilmaydimi? Shundagina aholi ham joriy etilayotgan tartib qoidalarga nisbatan ishonchi ortib jiddiyroq qararmidi. Bundan tashqari qo'lqoplar mavzusiga Oliy Majlis deputati Rasul Kusherbayev ham fikr bildirgan. Uning so'zlarini Kun.uz sayti keltirishicha, jamoat transportida qo'lqop taqish majburiy emas. Yangi qoida tavsiyaviy xarakterga ega. Yuksalish umummilliy harakati raisi esa Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirus infeksiyasidan saqlanishda qo'lqop taqib yurishni samarasiz deb topganini keltirgan. Xullas turli munosabatlar va fikrlar. To'g'ri, hali biror bir davlat koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish choralarini to'liq ishlab chiqqani yo'q. Faqatgina bir qoida bor. U ham bo'lsa, tozalikka rioya qilib, virusdan o'zingni himoya qil. Shu o'rinda qars ikki qo'ldan chiqadi deganlaridek yurtdoshlarimiz ham belgilangan tartib qoidalarga amal qilsalar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Assalomu alaykum. Nega qo'lqopsiz yuribsiz? Qo'lqop. Hozir yechganim o'sha. Qani qo'lqopingiz bormi o'zi? Hozir tashiganim o'sha uchun o'zi. Yana bir gap, transport xodimlari qo'lqoplarni tarqatyapmiz-ku, ammo ularni yo'lovchilar taqishi nazoratga olinmayapti. Shu sababli ham ba'zilar qo'lqoplarni bizdan olib cho'ntaklariga solib ketishmoqda deb aytishdi. Bu ham bir tomondan o'rinli, ammo qachongacha niqobingni, qo'lqobingni taq deb nazorat qilish mumkin?